payg'ambar alayhissalom mashhur hadislarda aytganlar: al barakatu ma'a akabirikum, baraka sizlarning kattalar bilan degan. Alloh taoloning rahmati kattalarga yog'iladi. Kattalar bo'lsa, ana o'shanda nusrat bo'ladi, zafar bo'ladi, insonlarga yaxshilik yetadi. Payg'ambar alayhissalomning atrofida faqat yoshlargina bor emas edi. Ha. Ikkala taraf agarda jamlansa, zo'r bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Yoshlar xizmatda, qariyalar duoda, iltijoda, duoi Fotiha berib turgan. Chunki ulug'larning duosi ijobatliroq bo'ladi. Nimaga deganda mana Zakariyo alayhissalom yoshligida Allohdan farzand so'rab 40 yil duo qildi, duosi ijobat bo'lmadi. Ibn Kasirda keladi, 40 yil ijobat bo'lmadi, lekin bu kishi ham noumid bo'lmadi. Sabr qildi. So'ngra qariganda Allohga, endi qariganda duo qilsa uyat, masalan 70 yashar chol o'tirib, ey Alloh, menga ham farzand bergin desa, atrofidagilar ustidan kuladi. Zakariyo alayhissalom ham shu insonlarning gapidan qo'rqqanligidan Allohga duo qildi. Nida an xofiya. Zikru rahmati robbika abdahu Zakariya iz nada robbahu nida an xofiya. Ey Muhammad alayhissalom, eslang. Zakariyoni eslang. Zakariyoga bo'lgan Parvardigoringizni rahmatini eslang. U Allohga duo qildi. Duo qilganda ham oshkora emas. Nida an xofiya. Nihoyatda past ovoz bilan. Hech kim eshitmaydi buni. Allohgina eshitadigan qilib, Alloh esa qalblardagi sir asrorlarni ham biluvchi, eshituvchi bo'lgan zot. Maxfiy duo qildi. Alloh esa duosini ijobat qildi. Qariganda duo qildi. Belidan quvvati qochib, bo'yni egilgan holida. Allohga mana shunday holat nihoyatda bir Allohning rahmatini o'ziga jalb etadigan holat ekan. Shuning uchun ham yoshi ulug' insonlarning hurmatini joyiga qo'yishlik kerak bo'ladi. Ularni duosini olishlikka shoshishlik kerak bo'ladi va yana unutmaslik kerak. Qiyomat soatining alomatlaridan biri kuchlilar zaiflarni doim ustiga hujum qilib turadi. Zaiflarni molini tortib olgan, zaiflarga zarar bergan, azor bergan, aziyat bergan bu qiyomat soatining alomatlaridan biri. Shuning uchun bilagida quvvati bor yoshlar, yoki bo'lmasam haqiqatan ham bir urib o'ntarib qo'yadigan yoshlar, yoki bo'lmasam gapga ustaligi bilan mot qilib qo'yadigan yoshlar unutmasin, u ham bir kun qariydi. Mayli, bugun ana o'sha oqsoqolning hurmatini joyiga qo'ysin. U oqsoqolning gapini ko'tarsin, og'ir olmasin. Bir kun keladi, o'zi ham qariydi. Mana Alloh subhanahu va taolo oyayi karimada shunday marhamat qiladi: Allohul lazi xalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huval alimul qadir. U Alloh sizlarni zaiflikdan boshlab yaratdi. Ya'ni biz tug'ildik go'dak bo'lib, quvvatimiz yo'q, zaif holimizda dunyoga keldik. Sizlarni zaiflikdan boshlab yaratdi. So'ngra zaiflikdan keyin quvvat holatiga olib keldi. Quvvatli qilib qo'ydi. Yigit paytiga keldi. Summa ja'ala min ba'di quvvatin da'fan wa shayba. So'ngra bu quvvatdan keyin ham zaiflik, ham qarilik holatiga olib kelib qo'ydi. Nafaqat zaif bo'lib qoladi. Zaif bo'lsa ham inson tartibli bo'lishi mumkin. O'ziga qaray bila bilishligi mumkin. Lekin bu zaiflikka ziyoda o'laroq yana nima bor? Shayba. Qarilik bor. Hamma har xil qariydi. Kimlardir o'ziga ham qara olmaydigan holatda qariydi. Kimlardir tetik holatda qariydi. Ashu o'ziga ham qara olmaydigan holat bu biroz qiyinchilik holati bu. Shuning uchun ham payg'ambar sallallohu alayhi va sallam har kuni duo qilardilar. Allohumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wal jubni wal haram. Ey Alloh, men sendan ojiz bo'lib qolishlikdan panoh so'rayman va dankasa bo'lib qolishlikdan panoh so'rayman va qo'rqoqlikdan, qo'rqib qolishlikdan panoh so'rayman va yana harom, xunuk qarib ketishlikdan, qarib bukchayib odamlarga xor uzor bo'lib ketishlikdan panoh so'rayman. Shuning uchun ham payg'ambarimiz tetik hollarida dunyodan ko'z yumdilar. Tetik, baquvvat edilar.
Endi shunday qariyalar bor, ularni farzandlari uyga qamab qo'ygan, biroq bilan ko'rishtirmaydi. Ha desa qo'yinglar, ko'rishadigan holatda emas deydi. Nihoyatda bir xunuk qariydi. Shuning uchun ham mana shu duoni har bir inson yodlashligi kerak. Payg'ambar alayhisalom bundan tashqari har erta tongda quyosh chiqishidan oldin va kechga borayotganda quyosh botishidan oldin doim bitta duosini qilardilar. Robbi a'uzu bika minal kasal, robbi a'uzu bika min su'il kibar. Ey Alloh, men sendan dankasalikdan va yomon qarishlikdan panoh so'rayman. Su'il kibar bu yomon qarishlik. Alloh taolo barchamizni quvvatli holimizda, bukchayib odamlarga xoruzor bo'lmasdan dunyodan ko'z yumishligimizni nasib qilgan bo'lsin. Like bosing, kanalimizga obuna bo'ling, o'z fikringizni qoldiring, do'stlaringizga ham ulashing, bu ham bir da'vat.